Bilmadim, nimaga Trailblazer chiqolmayapti. Borib birinchi ketyotgandi, hozir oxirida qolib ketdi Trailblazer. Nimaga yurolmayapti mana shu yerda? Man hayronman boru. Mana qaranglar. Mana qo'zg'alyapti, qaranglar, qo'zg'alyapti. Mana gaz tashlab yuboryapti Trailblazerni mana. Nimaga, nima sabab bo'lishi mumkin? Yangi mashina, 3.6 motor, атмосферный. Mana bizni yuboryapti, mana Nivani qaranglar. Mana shu birni oladi mana shu Niva. Mana shu birni oladi, mana bu ikki, mana bu. Trailblazerni boru. Man qoyil qoldim, Trailblazerni damini berib, choyini ichirib yubordi lekin Nivaga gap yo'q lekin. Gap yo'q lekin. Ey, nima bo'ldi, Adham aka? Og'ir Trailblazer mana yurmayapti, kapotni ochdi mana. Qani, qani, yurarmikan? Trailblazer yurarmikan? Qani? Gaz, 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 давай, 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 voy. Voy. Nima bo'lyapti? Qani, qani, qani? Короче, qoldi Trailblazer. Mana bitta, mana bitta Niva buzilib yotibdi mana. Bitta Niva buzilib yotibdi, mana bu yoqda bitta Niva mana botib qoldi mana. Voy, mana qora Niva yorib yuboryapti mana uchishini qaranglar buni. Mana bu задний yugurdi lekin. Voy. Orqa machoz chiqmoqchi. Voy, orqa machoz yuryaptimi? Voy, mana Trailblazer orqa machoz ketyapti endi. Ha, eplolmaydi, eplolmaydi. Eplolmaydi. Mana shu Niva birni oldi mana. Mana shu birni oldi. Birni oldi mana shu Niva. Gap yo'q.